internet chek chegarasiz axborotlar manbaidir. Ushbu axborot manbalarining to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini qayerdan bilishimiz mumkin? Yoki bo'lmasa, biz uchrayotgan axborotlarning qaysi biridan ehtiyot bo'lishimiz hamda qaysi biriga ishonishimiz kerak? Ushbu savollar tug'ilganda esa biz bevosita anglab yetamizki, bugungi kunda fact-checking biz uchun juda zarur. Xo'sh, ushbu fact-checking haqida bizning yurtdoshlarimiz qanchalik ma'lumotga ega? Bu haqda bilish maqsadida biz kichik so'rovnoma o'tkazdik. Ma'lumotga egamisiz? Fact-checking haqida ma'lumotga egamisiz? Fact-checking bu bizga yetib kelayotgan axborotlarning rost yoki yolg'onligini aniqlash. Fact-checking bizga hozirgi kunda kerakmi? Albatta, chunki bizga kelayotgan axborotning rost yoki yolg'onligini bilganimizdan so'ng unga qarab fikr bildiramiz. O'shanga meningcha juda ham zarur. Fact-checking men bilishimcha to'g'ri va noto'g'ri ma'lumot aniqlovchidir. Telegram kanallarimizni o'g'irlaydi, anonimnost ko'payib ketyapti. Shularni aniqlash uchun menimcha kerak. O'tkazgan so'rovnomadan ham ma'lumki, yurtdoshlarimiz fact-checking haqida deyarli ma'lumotga ega emas. Fake axborotlar uchrayotgan bugungi internet tarmog'ida fact-checking nima ekanligini bilmaslik esa bizni hali hanuz yolg'on axborotlarning tuzog'iga ilinib qolishimizga sabab bo'ladi. Faktlarning aniqligi tezkorlikdan muhimroq va ijtimoiy tarmoqlardan ma'lumot olishda ehtiyotkor bo'lish zarur. Har kuni deyarli ijtimoiy tarmoqlar orqali axborotlar qabul qilar ekanmiz, uning aniqligini tekshirishimiz uchun fact-checkingga murojaat qilishimiz zarur bo'ladi. Nega dersiz? Biz qabul qilayotgan axborotlarning orasidan haqqoniylarini ajratishimiz uchun ham fact-checking bugungi internet zamonida har soniyada bizga kerakligini anglaymiz. Fact-checkingning o'zi nima degan savolga dastlab murojaat qilsak, fact-checking bu dastlabki manbani aniqlash, ya'ni tarqatishni kim boshlagan, ma'lumotning muqobil dalillarini va axborotni inkor etuvchi manbani topishdir. Fact-checking faktlarni tekshirish demakdir. Bunda agar siz fakt shubhali bo'lsa, kamida 3ta mustaqil manbadan aniqlashingiz zarur. Mavjud faktlar va voqelik o'rtasidagi mutanosiblikni aniqlanadi va shu orqali faktlarning yolg'on yoki rostligini bilib olishingiz mumkin. Fact-checking formatida nafaqat ma'lumotni isbotlash yoki rad etish, balki manba tekshirish natijalarini taqdim etish, auditoriyaga ma'lumot noto'g'ri bo'lishi mumkin degan fikrni yetkazish ham muhimdir. Fact-checking belgilangan qoidalar to'plami bilan chegaralanib qolmaydi. Shu sababdan ma'lumot qabul qilayotganda e'tibor berish kerakki, soxta yangiliklar ko'pincha soxta mualliflarning ismlari va soxta manbalardan tarqatilinadi. Har doim asl manbani qidirib toping. Unutmangki, ishon, lekin tekshir bu so'zlar har bir bugungi kundagi ma'lumot oluvchi va ma'lumot tarqatuvchi uchun qoidaga aylanishi zarur.